İnsan baxt tomon harakatlanadi. Mana shu yo'lda barcha sinovlarga bardosh bera olgan odamgina eng oliy saodatga erishadi. Promax video studiyasi e'tiboringiz markazida Husniddin Sog'indiqov. Assalomu alaykum. Bugungi ijodiy manzilimiz Narpay tumanining eng muhtasham xonadonlaridan biri bo'lgan Rizayev Ikrom akamiz xonadonidamiz. Bu xonadon ahli bugun barcha aziz mehmonlarga o'z bag'rini ochgan. To'kin dasturxon yozib, farzandlar baxti kamolini ko'rayotgan aziz to'ychilarimizga to'ylar yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Siz azizlardan ekran qarshisidan uzoqlashmay, bugungi sehrga boy bo'lgan kechani maroq bilan tomosha qilishingizni tilab qolamiz. Marhamat. Singa mush bo'lmasin ta o'r taxlari aytgan tayyoriya dunyo singa mush bo'lmasin ta so'zlarimga bo'lgin vafodor so'zlarimga bo'lgin vafodor Şevkinle kurban esledim Esleyen de feryat kılmayın Esleyen de feryat